Assalomu alaykum aziz shaxmat ixlosmandlari. Shaxmat saltanati kanalida Jahon Kubogi 2023 kundaligi va bu kundalik asosan o'zbekistonlik shaxmatchilarning ko'rsatayotgan o'yinlariga bag'ishlanadi. Ha, albatta bugun indamay kuzatadigan tur bo'ldi. Ya'ni hamma gap so'zlarni ishda ushlab ichki yutadigan kun bo'ldi desam mubolag'a bo'lmaydi. Bunday holatlar ham hamma sport turlarida ham uchrab turadi va jimgina kuzatdik. Va sizlarga ham shuni taklif qilamiz. Gap nimada ekanini o'zingiz ko'rib borasiz. Va umuman aytganda kutilmagan hodisalar ham yuz berdi. Bu turda demak dastlab Benjamin Glidura oq donlarda Nodirbek Yoqubboyev qora donlarda o'ynagan partiyani ko'ramiz. Ot F3ga ot F6 tarzida Nodirbek javob qaytardi va ushbu partiyada deyarli tenglik o'yinning boshidan oxiriga qadar mana debyutdan so'ng qoralar vaziyatni tenglashtirib oldilar deyarli va ushbu holatni ko'rib turibsiz. Qoralar hech bir jihatdan ortda emas, balki bir muncha oldiroqda edilar ham deyish mumkin. Bu keyinchalik hududiy ustunlik ko'rinishida ham namoyon bo'ldi. Mana ko'rib turibsiz, qora sipohlarning faolroq ekanligini ko'ryapmiz. Ular ancha oldinga surilganligini ko'ryapmiz. Lekin amalda buni g'alabaga aylantirish, ya'ni juda kichik ustunlikni g'alabaga aylantirish faqat bir tomonning qo'ldan kelmaydi. Agar raqib yordam berib yuborsa, osonroq bo'lishi mumkin edi. Lekin mana bu 37-chi urushdan so'ng tomonlar durangga rozi bo'ldilar va kuchlarini saqlagan holda ertaga rapid tie-breakda balki zarur bo'lsa blitz partiyalarida kuchni sinaydigan bo'ldilar. Keyingi partiyaga o'tamiz. Bu yerda esa Nodirbek Abdusattorov oq donalarda turkiyalik Sanal Vahabga qarshi D4 tarzda o'yinni boshladi. Fazil Gambiti Flavianchi himoya tizimiga tomonlar o'tdilar va bu partiyada ham teng kurashlar ostida boshlangan partiyada oqlar mana bu vaziyatlardan so'ng biroz yoqimliroq pozitsiyani oldilar. Garchi qorlarda 2 fil ustunligi bo'lsa-da, hozirda bu fillarni ustunligini namoyish etish uchun hali vaziyat yetilgani yo'q va mana bu F6 yurishidan so'ng ustunlikka olib keluvchi yurishlar ko'p chiziqlar bilan ko'rsatilgan. Nodirbek esa piyodani urib oldi. Nima maqsadda urib olganini faqat o'zidan so'rash kerak, albatta qandaydir g'oyalar asosida, lekin umuman 2 filni ustunligini yo'q qilish uchun taxtada ko'proq sipohlar, ko'proq piyodalar qolish kerak. Hozirgi almashinuv albatta qora filni faollashuviga sabab bo'lmaydimi? Mana shunday fikr bor. Eng birinchi ko'zga tashlanayotgan oddiy qo'pol fikr. Ya'ni nima uchun E5 oldi ochiq piyodani F piyodasiga almashtirish kerak? Birinchidan F5 dagi piyoda ketganidan so'ng ushbu fil faollashadi. C8 dagi qolaversa, demak, qora ketakdagi qora fil ham faollashadi. Mana shunday fikr tug'ildi ushbu yurishdan so'ng va tashabbus qo'ldan keta boshladi. Mana bu almashinuv. Balki mana bu kish uchundir. Balki. Lekin keyinchalik ham hali vaziyat
to'liqligicha nazoratdan chiqib ketgani yo'q edi va nihoyat albatta raqibda ikki fil bo'lganda ularning birini yoki filga yoki otga almashtirib yuborish kerak edi va Nodirbek raqib durangga qochib ketishi mumkin bo'lgan rang-barang katakdagi fillar mavjud bo'lgan pozitsiyadan qochdi. Tushunarli. Lekin bir piyoda kam bo'lib harakat qilayotganini ko'rib turibmiz. Va g'alaba qilaman deb tavakkalchilikka qo'l urdi. Va mana o'sha tavakkal yurish, ya'ni durangni saqlab turish mumkin edi balki, lekin sifat qurbonini amalga oshirdi. Kompensatsiya yetarli darajada bo'lmadi va filning noto'g'ri, ya'ni himoyasi turganligi, oq shohning qarorgohi zaif ekanligi ko'zga tashlanib turibdi va bu kamchiliklarni bartaraf etishning to'laqonli imkoni qolmadi va mana shu yerda afsuski Nodirbek Abdusattorov imkoniyatni boy berdi, ya'ni mag'lubiyatni tan oldi. Umumiy hisob esa 1.5 sanal vahob foydasiga va Nodirbek Abdusattorov afsuski jahon kubogi bahslarini mana shu davrada yo'q to'xtatadigan bo'ldi. Albatta alamli mag'lubiyat, lekin nima deymiz? Mana shunday qilib kuchli sportchilar tayyorlanadi, toblanib boradi. Keyingi partiyaga o'tamiz va so'nggi partiyamizda Jahir Sindarov oq tonlarda Markus Raggerga qarshi, Avstriya vakiliga qarshi o'yinni E4 bilan boshladi. Taxtada ispancha partiya vujudga keldi, almashinuv varianti. Va mana bu klassik almashinuv taxtada vujudga kelgani ham qiziqarli, ya'ni raqib bir sipohini ikki piyodaga bergan holda F3 katagidagi otni ochmasga oldi va bu ochmasga, demak, shoh tez orada yetib kelganligi tufayli raqib faqatgina filini otga almashtirib oq shohni ancha oldinga chiqazib oldi, lekin bu holatdan foydalana olmadi o'z davrida va go'yoki qoralar ancha faol, ularda hatto xash yo'lagida oldi ochiq piyoda ham mavjud, ikkita ruh juda faol va Javohir Sindarov juda ham og'ir pozitsiyada himoyalanishiga to'g'ri keldi. Uzoq muddatga qadar hatto shunday holatlar bo'ldiki, ana mag'lubiyat, mana mag'lubiyat degan fikrlar ham bo'lib turdi turli saytlarda. Lekin Javohir Sindarov qoyil iroda namoyish etdi, iroda ko'rsatdi, taslim bo'lmadi va durang qayd eta oldi ushbu vaziyatda. Ko'rib turibsiz, shohlar tufayli taxtada durang va ertaga Javohir Sindarov ham Markus Rager bilan tiebreakda kurashni davom ettiradi. Hozircha Jahon Kubogida biz uchun noxushliklar seriyasi davom etmoqda. Nilufar Yoqubboyeva, Shamsiddin Vohidovdan so'ng Nodirbek Abdusattorov ham o'z qatnashuvini, o'z ishtirokini to'xtatdi. Nodirbek Yoqubboyev va Javohir Sindarovga ertangi tiebreak bahslarida omadlar tilaymiz. Sizga esa xayrli tun. Shaxmat saltanat kanalini kuzatishda davom eting.